Assalomu alaykum, xayrli kech barcha-barchaga. Bunyodkor stadionida barchamiz kutgan final. O'zbekiston Eron CAFA Nations Cup 2023 da o'zaro to'qnash kelishyapti. Osiyoning bugungi kundagi eng kuchli terma jamoalardan biri Eron yana bir bor yurtimizga tashrif buyurdi. O'zbekiston esa o'z tarixida birinchi marta o'z uyida Eronni mag'lubiyatga uchratishga harakat qiladi, chunki mehmonda bizda bitta g'alaba bor. Jamoamizga bugun juda ham kerak bo'ladi, chunki ko'p taxminlar bo'yicha imkoniyatlar bir-biriga yaqin va bunday bahslarda kichkinagina detallar va ozgina omad. Terma jamoasi bosh murabbiyi Eron bugungi kunda Osiyoda eng zo'r terma jamoa deb uni shaxsiy fikrini aytib o'tdi. Endi reytinglarda ham anchagina baland. Biroq bizda yordamchi murabbiylardan biri matbuot anjumanlariga Vlado Radman pozitivlik alomati, chunki o'zi ham aytdi, biz yaxshi niyat qilishimiz kerak deb. Ha, bugungi uchrashuvni rossiyalik hakam boshqarib boradi, Kirill Levnikov, va unga ham yurtlari yordam beradi. Men tezlik bilan bejiz emas, bu hafta keyin to'xtalamiz. Jaloliddin Masharipov chap qanotda 10-chi raqamda va Eldor Shomurodov 14-chi raqamda hujumda jamoa sardori. Uchrashuvga start berildi va bosh murabbiy Alish Chex vaqtincha, chunki asosiy bosh murabbiyimizni aytib o'tishimiz kerak. Nasi yordamida odatdagidek to'pni himoya qildi, lekin xatoga yo'l qo'ydi. Ey, yop endi! Xavfli, juda ham xavfli Azmun. Biz gol urishimiz kerak o'rinda. Bitta qarshi hujum, ofsayd. Balla. Qutqardi bizni ofsayd. Hozir futbolchilarimizdan so'nggi himoyachi markazda xato ketdi va ulgurishmadi. Oston o'ng qanotda. Oston. Uzatma markazga ur. Himoyachi sal qoldi. Shuncha harakat qilib yurmaydimi, to'g'rimi? Ha, Oston zo'r. Ajoyib. Zo'r formada hozir Namanganda ham liderlardan biriga aylandi. Uzatma. Oston! Zarba! Darvozabondan chiqib ketdi to'p. Ustunga tegmadi, do'stlar. Chalg'imaymiz. To'pni oyog'i tushirganini qarang buni. Va lanka tepadi-yu, shunday qilib turib, boshqacharoq tepdi mana hozir. Sal chiroyliroq va aytaylik, Raulcha tepish. Deymiz, boya kelishdik. Pas. Va sal qoldi. Qo'yib berishyapti yana, ofsayd ekanami? Lekin bunaqa qilmaslik kerak. Azmun Serdar bugun o'zining qurollarini ishga solyapti. Quroli o'zi ikkinchi qavat. Yana qanotdan havodan uzatma. Lenin ruxsat berdi, zarba yo'llandi. Ay, yaxshi. Har ehtimolga qarshi. Qochdi. Ketdi o'ng qanotdan. Jarima maydonchasiga yaqinlashib kelyapti. Oston variant qidiryapti. Uzatma. Yaxshi vaziyat. Shoma. Darvoza bo'sh. Qanday qildi? Oston o'rnini qamoq qildi. Sariq ham berish kerak boyagi vaziyat uchun. Ofsayd ekan. Nahotki ofsayd. Voy, Oston o'rniga nisbatan ishlatilgan qo'pollik uchun sariq berish kerak. To'p darvoza ustunligiga tegib qaytdi. Takroriy lavha namoyish etsa ko'rib olamiz. Oston fenomenal o'ynab berdi.
Robben bo'lib ketdi Boroziyan. Pas berdi 3 futbolchimiz bosim qildi. Ostonning bir o'zi bu yerda 3 ta futbolchiga qarshi albatta qiyin. Yordam kerak. Rossiyadagi musofir yurtdoshlarimiz uchun 2 yildan beri xizmat ko'rsatib kelayotgan Musofir Market internet magazinimizda mana shunaqa har xil turdagi islomiy tovarlarimiz ham bor. Har xil turdagi power bank, mashinaga video registrator, magnetofon, har xil turdagi naushnik, bluetoothlar, smart soatlar. Erkaklar va ayollar uchun duxilarni 50 tadan ortiq turlari bor. Semirish uchun, ozish uchun har xil dorilarimiz bor. Soch va soqol chiqarish uchun minoksidillarimiz ham bor. Har xil turdagi mana shunaqa mashinka soch soqol uchun bor. Yana batafsil ma'lumotlar 3tasi birda, 4tasi birda aksiyalarimiz esa mana shu Telegram kanalimizda bo'ladi. Bemalol o'tib zakaz qilishingiz mumkin. Rossiyani xohlagan shahringizga yetkazib beramiz. Mana shu Telegram kanalimiz serkasi esa pastda kommentariyada bo'ladi. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Uchrashuv komissaridan so'rab oldi, hushtak chaldi. İkinci bo'lim. Nima bo'ldi? Ruxsat berdi, bo'ldi. Chap tomonda Eron, o'ng tomonda O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari. Boryapmiz, raqib futbolchilarini bemalol kirib borish, bunaqa bermaslik kerak. Va gol! Serdar Azmon o'zgartirish kiritdi. Ha, o'sha chap qanotda futbolchi markazga qarab siljiganda hech kim kutib olmadi negadir va u bemalol pas qilish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Ozgina rikoshet ham bor. Zarba yo'llashgan uchun beryapsanlar deyapti. To'g'ri aytyapti hozir. Oxirigacha pas to'xtatilishi mumkin edi-da. 3 ta futbolchi bitta o'yinchining yonini olib qo'yishdi. Masharipov, Shukurovga, Shukurov, Bertes ulgurdimi? Oston jarima do'chasiga kirib boryapti O'rulov. Birga bir. Oston aldadi. Yana aldadi zarba. Voy, Oston shunday bo'lsa bo'lardi boya. O'zi yubordi-da. En zor oynagan bu Shukurov bo'ldi. Shukurovning ajoyib pasi. Toza birga bir edi, ya. Mana shu yerda bitta chalg'ib oldi-da. Mana endi Raulcha zarba kerak. Va Raul nislagandi-ku. Biznikilar ozgina asabiylashyapti, tushunsa bo'ladi. Yaxshi imkoniyatlardan foydalana olmadik, hisobda ortda boryapmiz. Mana Oston, mana Oston. To'xtadim, to'p ketib borsa bo'lar ekan va xavfli nuqta. Havodan to'p uzatildi. Sayfi birinchi Rizo zarba yo'llayapti. Hali gol ham urmoqchi bu. Tirik qolgani yetmagan deb. Himoyachilardan biri oyog'iga tegdi menimcha. Yoki darvozabon. Darvozabon qaytardi. Mana shu nuqtada yaqqol ko'rindi darvozabon. Hujumkorlikda albatta aytamiz. Hamrobekov pas o'tdi. Abbos zarba. Darvozabon joyida va Abbosning birinchi zarbasi yo'q. Shu odati bor-a, yorib kirib ketadigan odat, hali to'psiz. Ha. O'tgan gal bitta golni ham. To'p bizda, qoida buzilgani yo'q. Shunaqa qattiq-qattiq o'ynash kerak. Shoma markazdan ochilyapti, ammo birinchi pasni bermadi. Eldor o'zi ochilyapti, zarba berdi. Chiqmadi zarbasi, boyoqqa tushmadi. Yaxshi. Zo'r, zo'r o'ylashdi Oston bilan. Sayfiyevdan ajoyib pas. Bor, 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 hali ham bor. Abbos. Ber pas. Ikkinchi qavatda bermasa bo'lmasdi. Ofsayd yo'q. Gol uramiz. Pas bersa bo'lardi-yu. Ana endi uzatma ichkariga. Bo'ldi, qarshi hujum va o'yin to'xtadi. Tugatildi. Uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Eron terma jamoasi Kafa turniri g'olibiga aylanmoqda.